Prezident Putin uchun Sochi Olimpiadasini tashkil etishga qancha mablag' sarflanishi ahamiyatsiz, ammo uning uzoq yillik Rossiya hukmdori uchun bosh og'rig'iga aylanishi ehtimoli bor. Juma kuni rasman ochilganda u Olimpiadalar tarixidagi eng qimmat musobaqaga aylandi. 50 milliard dollarlik xarajat 2007 yili Sochi Olimpiada uchun tanlangan paytda Putin chamalagan miqdordan 4 barobar ko'p. Transparency International tashkiloti mutaxassisi Yelena Panfilovaning aytishicha, korrupsiya va isrofgarchilik ushbu olimpiadaning eng katta muammosidir. Corruption got out of the hands, even those who korrupsiya nazorat qilib bo'lmaydigan darajaga yetdi. Pul olmaydigan, o'g'irlamaydigan sohalar, ijtimoiy xizmatlar ham pora so'rayapti. Bunday sharoitda olimpiada ruhini his qilish qiyin, deydi u. Professor va tahlilchi Mark Galeotti ham bu holatdan mamnun emas. Rossiya olimpiada mezbonligini qo'lga kiritganda hammasi Putin istagandek ketayotgan edi. Iqtisodiyot barqaror, siyosiy muhit tanqidlardan xoli. Shu bois Sochi yangi Rossiya uchun ulkan bayram tadbiriga aylanishi kerak edi. Rossiya ana shunday tadbirlarni samarali va a'lo darajada o'tkaza oladigan boy mamlakat ekanini dunyoga namoyish etish ko'zlangan edi, deydi u. Ammo o'tgan yili iqtisodiy o'sish bor yo'g'i 1.3% ni tashkil etdi. Bu 2 yil avval Putin qayta saylanganida va'da bergan 5%lik ko'rsatkichdan ancha kam. Hozir rossiyaliklarning yarmi ommaviy so'rovlarda Putinning qayta saylanishini istamasliklarini aytgan. Avtoritar rahbar deya ta'riflanadigan Putin dekabrda siyosiy mahbus Mikhail Khodorkovskiyni qamoqdan ozod qildi. Qonun bo'yicha prezident Putin agar qayta saylansa yana 10 yil hokimiyatda turishi mumkin. Yaqinda undan umrbod prezident bo'lish niyati bor yo'qligi haqida so'rashganda aniq yo'q deb javob berdi. Umid qilamanki u fikrini o'zgartirmaydi, deydi Putinning sobiq siyosiy raqibi. Khodorkovskiyning ozodlikka chiqarilishi Putin haqidagi g'arb qarashlarini o'zgartirgani yo'q. O'tgan hafta Yevropa ittifoqi rahbarlari Putin bilan belgilangan 2 kunlik uchrashuvni bor yo'g'i 3 soatga tushirishdi. AQSh, Fransiya va Britaniya rahbarlari Sochi olimpiadasiga borish niyatida emas. Putinning umid qilishicha musobaqa boshlanishi bilan osmonga mushaklar otilgach, o'rtadagi sovuqliklar arisa ajab emas. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.